Salom do'stlar, sizlar bilan Sardor. Bu videoda X odamlar Qora Feniks filmining yangi treylerini tahlil qilamiz. Kim filmning asosiy yovuzi, filmda kimlar vafot etishi va film syujet haqida ma'lumotlarni yaqin minutlarda bilib olasiz. Bo'lmasam, boshladik. Treyler boshidan Jin va Mystic uchrashuvida Mystic vafot etishiga katta atsilka qilingan. Jennifer Lawrence uchun bu film oxirgisi bo'lishiga qaramay, treylerda uni vafot etishini ko'rsatishgani qiziq. Bu esa filmda faqatgina Mystic vafot etmasligini bildiradi. Bu film qasoskorlarning 4-qismi kabi X odamlar kino olamining fazasini yopib beruvchi yakuniy film. Ha, Fox kompaniyasi X odamlar kino olami bilan tuzgan kontrakti tugaydi va bu kino olam Marvel qo'liga o'tadi. Keyin bu personajlarni Marvel o'z filmlarida qo'llay oladi. Bu esa barcha fanatlar kutgan sahna. Rutuj o'zining qobiliyati orqali Jinga yaqinlashyapti. Chapda esa Shtormning chaqmog'ini ko'rishimiz mumkin. Bu jangdan so'ng biz Rutujning ham o'limini ko'rishimiz mumkin. Buni ikkita sababi bor. Birinchisi, keyingi sahnalarda Mystic'ga o'xshab Rutujni ham ko'rsatishmagan. Ikkinchisi, Rutuj qatnashgan sahnalar qimmatga tushadi. Moliya tarafdan Fox kompaniyasiga foyda bo'ladi. Agar Rutuj filmning boshidan vafot etsa, ammo bitta urushda ikkita muhim personajlarning o'limi bo'lmasa kerak. Treylerda esa bitta personajni dafn etishyapti. Yana bir teoriya, Mystic tirik qolib, Rutuj vafot etishi ham mumkin. Agar Rutuj vafot etsa, anchagina fanatlarning jahli chiqishi aniq. Bu safar ham professorning maktabi buziladi. Deyarli X odamlarning barcha filmida bu maktab buzilgan. Qanday buzilishi aniq emas. Jin sababli bo'lishi mumkin yoki Jessica Chastain sababli. Jessica o'z qiyofasini o'zgartira oladi. Telekinez va telepatiya qobiliyatiga ham ega. Treyler boshida Jin "Ну зачем вы заставили меня?" deydi. Jessica Jinni aldab, uni boshqaradi. Treylerda uning telekinez qobiliyatini ko'rishimiz mumkin. Barcha treylerlar filmning asosiy yovuzi Jin ekanligini ko'rsatishdi, ammo unday emas. Film oxirida Jin o'zining do'stlariga qo'shiladi va Jessicaga qarshi kurashadi. Buni sahna olish ishlaridagi suratlardan ham ko'rishimiz mumkin. Film rejissyori Jessica o'zga sayyoralik ekanligini tasdiqladi. Jessica: "Если перестанешь противиться силе, заключённой в тебе." deydi. Treylerda u Feniks kuchini kosmosda qabul qilib olganday ko'rsatishdi. Ammo biz Apokalipsis filmida Feniks kuchini ko'rganmiz. Jinning ortida Feniksning belgisini ham ko'rishimiz mumkin. Qiziq, u kosmosdan nimani qabul qilib olgan? Balki qabul qilmagan. U bu kuchni ozod qilgan. Bu sahnani esa xuddi qabul qilayotganday qilib montaj qilishgan. O'zingizni fikringizni kommentariyada yozib qoldiring. Menimcha Jessica X odamlarning kemasini yo'q qiladi. Barcha mutantlarni esa Kurt Wagner qutqaradi. Mutantlarni MCU belgili guruh hisobiga oladi. Bu esa Marvel kinoolamiga to'g'ridan-to'g'ri atsilka. Ularni ikkita komanda uchrashgan paytda qo'lga olishadi. Professor komandasi va Magneto komandasi. Ular Jessicaga qarshi kurashish uchun uchrashishgan. Birinchi treylerda u pastga qarayotgan kadr bor. Bu o'sha sahna bo'lishi mumkin. Keyin uning odamlari mutantlarni qo'lga olishadi va qobiliyatlarini bloklovchi brasletlar taqishadi. Bu brasletlarni Deadpoolning 2-qismida ko'rsatishgan. Keyin ularni qutqarishga Jin keladi. Buni Magnetoning gapidan bilib olishimiz mumkin. Metana. Bu sahna esa filmning oxiri. Jin Jessicani bug'iyapti va katta ehtimol bilan uni halok qiladi. Bu aynan o'sha suratdagi sahna. Vagondagi sahnaga e'tibor bering. U yerda Mystic va Rutuj yo'q. Mystic katta ehtimol bilan vafot etadi. Menimcha Rutuj qochishga ulguradi va filmning oxirida hal qiluvchi rollardan birini bajaradi. Что ты делаешь? Придерживаю, чтобы не было травмы шеи. Что? Травмы шеи.
Bu film ham 2019-yilning asosiy filmlaridan biri. Albatta filmni tomosha qiling. Shu bilan video o'z nihoyasiga yetdi. Video yoqqan bo'lsa, likelaringizni ayamang. Fikr va savollaringizni kommentariyada yozib qoldiring. Eng asosiysi, kanalga a'zo bo'lishni unutmang. Telegramdagi kanalimga ham a'zo bo'ling. U yerda qo'shimcha ma'lumotlar va yangiliklardan xabardor bo'lib borasiz. Ko'rishguncha do'stlar.